voy uzr, ishda işte kech qoldim hmm. yaxshi o'tiribsizlarmi yaxshi rahmat nima bo'ldi rayhon <laughs> tinchlikmi nega <Nige> xafasiz <laughs> nima bo'ldi tinchlikmi javohir bilan tortishib qoldim nega yangi kelin kuyova begona qizlar bilan ko'rishib yurarkanlar qanaqasiga uh, lekin kecha kechqurun telefonlariga sms keldi ho'p qarasam bir joy manzili ekan keyinchi o'zimni bilmaganlikka olib uxladim ertalab kuzatib bordim o'sha manzilga keyinchi qarasam bir qiz bilan uchrashib turgan ekanlar bo'lgan voqea shumi ha hali siz shundan xulosa chiqazib o'zingizni qiynab o'tiribsizmi rayhon ey rayhon